Aziz teletomoshabinlar, omon-omon dasturi davom etadi. Va biz yaxshi kayfiyatda mehmonxonadan joy oldik. Bejizga emas, chunki mehmonlarimiz tashrif buyurdilar. Ya'ni bizni maftunkor insonlarimiz yurtimizdagi mahoratli ansambl raqqosalar, Toshkent zebolari raqs ansambli. Assalomu alaykum. Kepsizlar, juda ham ko'rib xursandmiz. Studiyamiz yana ham yorishib ketdi, Bosxon. Rang-barang bo'lib ketdi. Sulfiya, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshi kelib qoldingizmi? Rahmat, rahmat. Erta tongdan kayfiyatlar qalay? Erta tongdan kayfiyat juda zo'r. Ko'taringi ruhda. Bugun erta tongdan juda ham ko'p ishlarni amalga oshiramiz deb ko'plab rejalarni qo'yib chiqdingizmi? Endi o'zingiz bilasiz, yaqinda bir mashaqqatli desak bo'ladi, juda ham xabarimiz bor. Xabaringiz bor-a? Albatta. Juda ham oliy darajada o'tgan konsertni o'tkazdik. Yulduz opamni konsertlarini o'tkazdik. Endi o'sha konsertdan keyin maroq qilib dam olamiz. Hali ham damdasiz? Da, dam olamiz. Endi Bosxon dam olish ham repetitsiya jarayonlari. Mana bu ham bitta dam olish deyish mumkin, lekin bu ham bitta ish aslida. To'g'ri. Kasbni taqozo qiladi. Charchoqlar chiqdimi? Charchoqlarimiz xudoga shukr chiqdi, qizlar. Charchoqingiz chiqdimi? Chiqdi, chiqdi. O'z aslida chiqmagan. Zulfiya opam chiqdi, chiqdi, chiqdi. Yo, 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 biz ishga tayyormiz. Seri tomoshabinlarga aytib o'tishimiz kerak. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovani bir necha kunlab berilgan konsert dasturida Toshkent zebolari raqs ansambli birgalikda hamkorlikda ishlashdi. Faol ishtirok etishdi. Zulfiya opa, aynan mana shu mavzuda gaplashmoqchi edim. Yulduz Usmonova bilan ishlash qay darajada yoqimli va qay darajada mashaqqatlari haqida nima deya olasiz? Nima deya olaman? Men har doim Yulduz opa bilan ishlaganda bitta Maryamxonning bitta gapini eslayman. Qizlar bilan repetitsiyada har doim qizlarga aytadi. Qizlar, bunaqa san'atkorlar bilan hech qachon ishlamaysizlar boshqacha. Boshqa o'shaning uchun ham o'zingizlarni yig'ib olinglar. 100% mukammal miyalarni yig'ib olib ishlanglar. Rostdan ham, chunki Yulduz opani bitta zo'r fazilatlari bor. Raqsga juda ham munosabatlari kuchli. Tushunadilar ham, yaxshigina tushunadilar raqsni. Demak, sizga hech qanaqa mashaqqat yo'q. Umuman konsert jarayonlari, repetitsiya umumiy hamma jarayonda. Yo'q, umuman endi umuman aytganda yolg'on gapirgan bo'laman, chunki endi mas'uliyat degan narsa bor. Qizlarimiz biladi shuni. Keyin davlat tadbiri 8-marta davlat tadbiri o'tadi. Shu konsert nima bilan dastur bilan birga parallel ketgan dastur bo'ladi. O'shaning uchun ham nagruzka 2 barobar ko'proq bo'ladi. To'g'ri. Zulfiya opa, Bosxon, shaxsan men raqqosalarni soldatga o'xshataman, askarga. Nima deysiz shu fikrga? Juda ham qo'shilaman. Saldatlardan bittasi gapirmoqchi biror. Bosxon, saldatlar har doim tayyor turishadi. Mana hozir ham tayyor turishibdi. Mana biz gapiramiz raqqosalar bo'lib turib, yuzasidan turib, marhamat. San'atga, raqsga kirgan inson hech qachon keta olmaydi, chunki bu go'zallik, muhabbat. Biz o'z kasbimiz bilan juda ham faxrlanamiz, chunki juda katta tadbirlarda ishtirok etamiz. Juda katta qo'shiqchilarda ijro etamiz. Bu biz uchun katta baxt. Boya Yulduz Usmonova bilan birgalikda ishlaganman deb aytib o'tdingiz. San'atkorlarni har bir san'at sohasidagi ijodkorlarning o'zini talablari bo'ladi, istaklari bo'ladi, prinsiplari bo'ladi. Lekin mana shu talablarni ularga aytib o'tishingiz mumkin, ularga yoqmay qolishi mumkin. Mana shu daqiqalarda, mana shunaqa jarayonlarda siz qanday yo'l tutasiz? Hamrohlikda juda kuchli bir zo'r narsalarni chiqaramiz sahnaga. Mana o'zingizlar ko'rdinglar. Kim tushdi? Yo'q, shaxsan men tushganim yo'q, to'g'risi. Chunki negaligini aytaymi? Tushmadinglar. Bilet topa olmadim. Konsertga bilet topa olmadim. O'zingizlar zo'rg'a kirdinglar, menimcha. Yo'q, lekin ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib bordik, qisqa videolarni, aynan qiziq jarayonlarni kuzatib bordik. Tushgandek bo'ldingiz, sen bo'ladi. Ijodiy tortishuvlar ham bo'ldimi? Albatta, har doim ijodiy tortishuvlar bo'ladi, chunki hammada o'zini dunyoqarashi bo'ladi, o'zini. Misol uchun mana muzika beriladi. Yulduz opa, men shunaqa deb ko'raman deydilar. Balletmeister boshqacha bo'lib ko'radi. Mana ikkita inson birgalashib munosabatda zo'r bo'lib bir-birini tushunsa, zo'r bir mahsulot chiqadi sahnaga.
Zulfiya opa, aynan mana shu Toshkent Zebolar raqs ansamblini tashkil topganiga o'zi necha yil bo'ldi? 20 yil bo'ldi. 20 yil. Xudo xolasa 20 yil. Qachon nishonlaymiz? Bo'b o'tib ketdimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Keyingi yil, xudo xolasa 20 yilligini katta qilib nishonlaymiz. Bo'ldi, mana. Taklif qilamiz. Toshkent Zebolar raqs ansamblidan bir necha mahoratli raqqosalar yetishib chiqqan. Misol uchun Parizoda, Malika hamda Muhabbat Qurbonova. To'g'rimi? To'g'ri, albatta to'g'ri. Men endi har doim shogird olganda ansamblga, qizlarga, yosh qizlarimizga aytaman. Bizga massada o'ynaydigan qizlar kerak emas. Bizga yakkaxon raqqosalar kerak. O'zini ko'rsata oladigan. To'g'ri. 20 ta raqqosa bo'lsin, lekin general bo'laman degan raqqosalar kelish kerak. Mana hozir shu o'rinda shogirdlarga yuzlanmoqchiman, Zulfiya opa. O'zi umuman jamoaviy raqsni o'ynash yaxshiroqmi yoki yakka tartibdami, qaysi biri? Zulfiya opa, endi ruxsat berasiz, bilan gapirsin. Gapiring, gapiring, gapiring. Bugundan konsertdan keyin dam olyapmiz. Gapirishingiz mumkin. Raqqosa uchun tanlov yo'q. Raqqosa yakka xon o'ynaydimi, massa o'ynaydimi, u har taraflama o'ziga ishonib tayyor turish kerak. Siz fikringizcha? Yakka xon o'ynagan, menimcha yengilroq bo'ladi. Ya'ni osonroq. Lekin u ham oson emas, chunki baribir yakkaxonda yakkaxon o'ynashning mas'uliyati juda boshqacha, uniki ikkalasining ikki xil. Chunki baribir bitta o'zingiz o'ynayapsizmi, odamlarning e'tiborini tortib turish, olib turish juda ham qiyin bo'ladi. Ansambl qizlari, masalan, 5 yildan ko'proq ansamblda qatnashgan bo'lsa, uje bir-birini yelkasini juda ham yaxshi sezishadi. Kimdir adashib ham 10 tomonga burilsa, butun ansambl 24 ta qiz o'nga buriladi. Burilishi shart. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Bu shart. Abror xo'ja, tomoshabinlarga ham, menimcha bizlarga ham qiziq, sizga ham qiziq. Qizlarimiz alohida, ha, bir xil kiyimda, lekin Zulfiya opa yonida turgan qiz boshqacha kiyimda. Nega? Kiyim yetmadimi Zulfiya opa? Yo'q, kiyim yetdi. Ammo lekin Yulduz opaning konsertlarida bu qizimiz yakka raqs o'ynadilar. Qaysi taronaga ijro qildingiz raqsni? Bebaho. Bebaho taronasiga juda ham yaxshi. Bu raqs ustida ishladingiz qancha muddatda? Bir oydan oshiq ishladik hammamiz. Bitta raqsni. Faqat bitta emas. Obshiy massaviy raqslarimizni ham ishladik. Repetitsiya jarayonida har kuni kelib ishlaganmiz. Ya'ni ommaviy massaviy guruh bilan jamoaviy raqslar ham alohida raqsga ham umumiy olganda bir oycha vaqt ketdi. Meni shaxsan mana shu raqs hayron qoldirdi. Juda ham zo'r raqs bo'lgan ekan. Tasanno, bilamiz sizlar xorijiy mamlakatlarga ham gastrol safarlarini uyushtirib turasiz. To'g'rimi Zulfiya opa? Xorijga chiqqaningizda qandaydir qaysi raqs sizni hayron qoldirgan? Shaxsan meni hozir mana shu raqs hayron qoldirdi. Sizlarni qaysi raqs hayron qoldirgan gastrollarda? O'zi raqslarni ichida eng qiyin raqs bu hindcha raqs bo'ladi. Biz festivalga borganimizda 32 tacha davlat qatnashdi. Har bir nima deydi, o'zini sahnasiga o'tganimizda davlatlarni, ularni har bittasi baribir juda ham o'ziga yarashadi. Mana hindcha, Malayziya, har bittasi juda ham masalan katta taassurot olsangiz bo'ladi-da unda. Sho'rni Zulfiya opa, bitta savol qiyin edi. Adashmasam, yurtdoshlarimizga ham qiziq bo'lsa kerak. Umuman shu jarayonda, ish jarayoningizda, faoliyatingizda shogirdlardan, ya'ni umuman bo'ldi, kerakmas, kerakmas deb tashlab ketgan raqqosalar bo'lganmi o'zi umuman? Albatta, 20 yil ichida bunaqa raqqosalar ham bo'lgan, lekin ketgan raqqosalar hamisha qaytib kelishadi. Kimdir bo'lib kelishadi. Juda kuchli kelishadi. Ну, endi hayot o'zini rejalarini baribir kiritadi-ku. Kimdir turmushga chiqadi, kimdir umuman boshqa kasb egasi bo'ladi, kimdir pedagoglik qiladi. Lekin qizlarimiz mana yillar davomida ishlaydigan qizlarimiz ham bor. Mana Maryamimiz. Bu eng kichkinaligidan necha yoshingdan kelgansan ansamblga? 16 yosh. Mana ko'rdingizmi, u ancha bo'lib qoldi. Mana Muhabbatni esladik, Malikani esladik. Mana 20 yil mobaynida juda ko'p raqqosalar kelib ketgan. Lekin ko'plari qolgan ham. Endi raqqosalarimiz 37 yoshida pensiyaga chiqadi, xabaringizda bo'lsa. 37 yoshida? 37 yoshida, chunki 20 yil har kunlik harakat. Har kunlik harakat. Bu qandaydir prinsip, ya'ni standartmi, 37 yoshda aniq chiqish shart deyilganmi yoki o'zi shunaqa chiqib ketiladimi 37 yoshda? Yo'q, davlat standartlari bor. Raqqosada raqqosalar uchun davlat standartlari bor. Lekin bizning raqqosalarimiz bosqon 47 da ham yo'q, hali chiqmayman deb tursa kerak adashmasam. Mazur qilyapman. Shaxsan men kecha televizorda
Ul masala Bergenova konsertini ko'rganman. U konsert adashmasam 7 yil oldin bo'lgan. Ancha pensioner vaqtimda chiqqan ekanman. Ha, ishtirok etgansiz. Da. Bizim bekorga yetib o'tganim yo'q. Zulfiya opamni o'zlari shaxsan mana hali ham pensiyaga chiqmaganlar. Hali hozir bitta musiqa qo'ysa hozir o'ynab beradi. Hozir zo'rga turibdilar, shuncha shogird turibdi. O'ynab ketib, o'ynab ketib chiqmasam bo'lmaydi. Raqs bu kasallik. Ha. Bu infeksiya. Davolanmaydigan kasallik. Umuman davolanmaydigan. Bilaman. Hammasi, men aytaman, Toshkent zebolarida raqqosalarimiz hammasi devona. O'zini kasbini sevadi. Hech kim majburlab olib kelmaydi-da. Hamma o'z ichida yuragida o'ti borlar, o'zi xohlagan insonlar bu kasbni tanlaydi. Shuning uchun bu kasb uncha-muncha insonlarga emas. O'zbek oilalarida raqqosa bo'laman deydigan kichkina qizlar ko'p, lekin o'zbek mentalitetiga to'g'ri kelmasligi mumkin deyishadi, yoki nima qilasan raqqosa bo'lib qandaydir natijaga erisha olmaysan, uyat bo'ladi deyishadi, lekin ishtiyoqi borlar, energiyasi borlar juda ham ko'p. Ularga, ularning oila a'zolariga nima degan bo'lar edingiz raqqosa sifatida? Bu fikr, bu tushuncha juda ham noto'g'ri fikr, noto'g'ri tushuncha, chunki raqqosalar juda chaqqon kelin bo'ladi, juda pazanda bo'ladi. Ozoda bo'ladi. Ana. Va figurasi joyida bo'ladi. Eng asosiysi nima? Mana shaxsan Muhabbatxonni mana bitta ukamga biz olib berganmiz. Ha, keliningiz? Da. E qo'yar, men uchun yangilik bo'ldi bu. Ana shunaqa. Yaxshi. Ana o'shanchun, ana o'shanchun bizani ansambldan qizlarimiz. Mana yaqinda bir hafta bo'lmadi, bitta qizimiz kelin bo'lib juda chiroyli oilaga jurnalistlar oilasiga kelin bo'lib tushdi. Abro harakatingizni qiling. 500 kunda deyotganlar yo'q. Harakat qiling, qarang, ko'zingizni gaplarida nimadir bor. Kattaroq oching deyaptilar. Ey, kattaroq oching deyapti. Albatta bu ansamblga bosqon juda ham ijodiga parvozlar tilab qolamiz. O'zi raqsga necha yoshdan kichkintoylarni, kichkina qizlarimizni, o'g'il bolalarimizni olib kirgan ma'qul. Mana shu yozlarda, xudo xolisa, studiyamizni ochmoqchimiz. Toshkent zebolarining studiyasini ochmoqchimiz. Ana o'sha studiyaga 5 yoshdan boshlab 16-17 yoshgacha qizlarni olamiz. Kimdir mana shu studiyada o'qib, o'rganib, balkim o'zimizning kollektivimizga keladi, o'zimizning ansamblimizga keladi. Balkim kimdir boshqa kasb tanlaydi. Lekin bu narsa juda ham mukammal bo'lgani uchun, ko'p harakatli, ser harakatli bo'lgani uchun raqsimiz. Odam badan tarbiya degan narsa bor. To'g'rimi? Bu zarar emas, faqat foyda. Raqs studiyamizga taklif qilib qolamiz qizaloqlarimizni. Bo'ldi, ungacha ham biz ham farzandli bo'lsak, beola Zulfiya opamga kelsak bo'ladi. Xudo xohlasa. Yaxshi. Dildan suhbat uchun tashakkurimizni izhor qilamiz. Hozir sizlarni badiiy sahnamizga taklif qilamiz va xudo xohlasa chiroyli raqslarni teletomoshabinlarga havola qilasiz. Kelasi galda ham taklif qilganimizda barcha qizlaringizni olib kelishingiz mumkin. Studiyamiz keng, bemalol barcha qizlar bilan raqsga tushishingiz mumkin. Shu fursatdan foydalanib, Toshkent zebolari ansambli nomidan, ustozimiz nomidan barcha yurtdoshlarimizni Roza Ramazon oylari bilan tabriklab qolamiz. Bizni shu studiyaga chaqirganlaringiz uchun juda ham xursandmiz. Minnatdor bo'ldik. Biz esa Omon-omon ko'rsatuvini teletomoshabinlari, Mening yurtim telekanali teletomoshabinlarida yaxshi kayfiyatda kuningiz hamroh bo'lishini tilab qolamiz. Albatta, bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib borishingiz mumkin. O'zingizning fikr, mulohazalaringizni albatta bizga yuboring. Biz buni ko'rib juda ham xursand bo'lamiz. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha xayr azizlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Mana shunday jo'shqin kayfiyat sizni hech qachon tark etmasin. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Sizni esa sahnamizga taklif qilamiz. Marhamat.